Assalomu alaykum, hurmatli talabalar va tinglovchilar. Bugungi 3-chi darsimiz ArcGIS dasturi bilan tanishish. ArcGIS dasturida fazoviy ma'lumotlar formatlari haqida tanishib chiqish bundan iborat bo'ladi. Buning uchun bugungi darsimizda biz ArcGIS dasturi interfeysi bilan tanishamiz va ArcGIS'da yangi bog'lanishlarni ko'rib chiqamiz. Ma'lumotlar turlari haqida gaplashamiz. Bu undan tashqari shape fayllar, qoplamalar, ma'lumotlar bazalarini ko'ramiz. ArcMap'ga tezkor o'tish jarayonini va ArcMap'da ma'lumotlarni bir-biriga bog'lash holatlarini ko'ramiz. Fazoviy ma'lumotlar xossalari haqida axborot olish, raster ma'lumotlar, grid tim ma'lumotlari, qatlamlar, kartalar, jadvallar bilan ishlash, fazoviy ma'lumotlar fayl strukturalarining o'ziga xosligi, ArcGIS'da obyektlarni nusxalash, nusxa ko'chirib olish va olib o'tish, ko'chirib olib o'tish ishlari, yangi shape faylini yaratish, shaxsiy ma'lumotlar bazalarini yaratish va meta ma'lumotlarni o'rganish haqida gaplashib o'tamiz. Bunda birinchi bo'lib ArcGIS dasturini ishga tushiramiz. Buning uchun Pusk menyusidan C programmi bo'limida ArcGIS bo'limini ArcGIS ilovasini ishga tushiramiz. Ana ArcGIS dasturi ishga tushdi. ArcGIS dasturimiz interfeysi quyidagilardan iborat: sarlavha satri, menyular qatori, instrumentlar paneli, o'ng tomonda kataloglar daraxti va o'ng tomonda asosiy ish maydoni. Ish maydonimiz asosiy 3 qismga bo'linadi. Birinchisi содержание, ya'ni mundarija qismi. İkincisi prosmotr bo'limi, ya'ni ma'lumotlarni ko'rish hududi. Uchinchisi opisaniya, ular qatlamlar haqida opisaniya to'liq ma'lumotlar olish imkonini beruvchi qaysi dasturlarda yoki ArcGIS dasturining qaysi versiyalarda ishlab chiqilganligi haqida ma'lumot olish imkonini beradi. ArcGIS'da birinchi bog'lanishni amalga oshirishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun biz fayl menyusidan podключение к папкам, к папке bo'limini tanlashimiz ham mumkin yoki instrumentlar panelida подключиться к папке tugmasini bosish orqali bog'lashimiz mumkin. Bog'lashni bosamiz. Bosak bizdan muloqot oynasi chiqib qanday qaysi papkani bog'lashni so'raydi. Bunda biz o'zimizni ma'lumotlar bazalarimiz joylashgan yoki yangi yaratmoqchi bo'lgan ma'lumotlar bazalarimiz hosil qilishga mo'ljallangan papkamizni bog'lab olamiz. Bizning holatimizda biz tayyor bo'lgan unit 2 papkasini bog'laymiz. Buning uchun moy kompyuterga kiramiz. Unda bizda D diskimizda ArcGIS baza bo'limimizda unit 2 papkamiz bor. Shuni bog'laymiz. Bu yerda ko'rib turganingizdek, bir qancha ArcGIS dasturi ishlaydigan ma'lumotlar, ya'ni ma'lumotlar va raster vektor ma'lumotlari jamlangan. Biz ko'rmoqchi bo'lgan bu yerdagi ma'lumotlarimiz asosan shape fayllar, bir nechta shape faylimiz bor. Undan tashqari qoplam faylimiz bor. Mana bularga slow deb nom berib qo'yilgan va game ma'lumotlar bazalarimiz, ya'ni bu MDB kengaytmali game ma'lumotlar bazalarimiz mavjud. Mana shularni ko'rib chiqamiz. Bir qator. Xo'p. Bular haqida biz ma'lumot olishimiz mumkin
bo'lgan quyidagi narsalarni ko'ramiz. Daraxt bo'limida, ya'ni kataloglar daraxti bo'limidan shape failni tanlasak, bizda содержание qismimizda ish maydonimiz, содержание qismimizda kichkina yorliq shakli ko'rinadi. Prosmotrga o'tadigan bo'lsak, bizda mana shu shape fayl qatlamimizga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin. Grafik yoki tablitsa shaklida. Buning uchun mana biz bitta region bo'limini tanlaydigan bo'lsak, region shape fayl tanlaydigan bo'lsak, mana shu bitta hudud bo'yicha chizilgan geografik ma'lumotlarni grafik shaklini ko'rsatadi. Va bu maydonimizning pastki qismida prosmotr degan knopkamiz bor. Uni yonida geografiya prosmotr degan bo'limimizda geografiya shakli ko'rinib turibdi. Bu geografiya shakliga bog'langan ma'lumot, statistik ma'lumotlarni ko'rish uchun bu yerdan tablitsani tanlaydigan bo'lsak, bizga mana shu maydonga tegishli bo'lgan statistik ma'lumotlarni chiqarib beradi. Bu yerda geografik ma'lumotlarga bog'langan statistik ma'lumotlarning ko'rinish holatlari ifodalangan. Ko'radigan bo'lsak, bizda jami bo'lib 43 ta yozuv, ya'ni 43 ta hudud bo'yicha bitta hududni 43 ta hududi bo'yicha ma'lumotlar statistikasi keltirilgan. Keyingi bo'limimiz, keyingi bajariladigan ishimiz mana shu har bitta shape fayllarga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni ko'rish yoki grafik shakllarni o'rganib chiqishdan iborat bo'ladi. Aytaylik, mana ko'chalar, yo'llar bunga tegishli bo'lgan ma'lumotlar barchasi ifodalangan. Keyingi ko'rmoqchi bo'lgan narsamiz bularda ustida ayrim amallarni bajarib ko'rish. Buning uchun bizda instrumentlar panelida mana bu yerda kattalashtirish, kichiklashtirish, aqaba joyini o'zgartirish yoki polni to'liq holatni ko'rish knopkalarimiz va identifikatsiya olish va yorliq yaratish knopkalarimiz bor. Mana bu prosmotr bo'limiga o'tsak, bizda bular hammasi ko'rinadi. Bizga kerakli bo'lgan hududni yaqinlashtirib olish uchun kattalashtirish bo'limidan foydalanib, xohlagan hududimizni yaqinlashtirsak, mana shu hudud ko'rinadi. Endi biz yorliq holatini o'zgartirmoqchi bo'layotgan bo'lsak, aytaylik, mana bu hududga o'zgartiradigan bo'lsak, mana bu yerda Sazat obyekt obrazes knopkasini bossak, bizda yorlig'imiz holati oldingiga nisbatan o'zgarib ko'rinadi. Keyingi bajaradigan ishimiz bizda qatlam. Bu qatlam deganda biz bu yerda bizda RAM nomi bilan, ya'ni ramka shakli bilan qatlamlar berilgan. Bu qatlamni ko'radigan bo'lsak, qoplam shaklini, yuza qoplamini ifodalash uchun bizda RAM shakli berilgan. Bunda geografiya bo'limiga kiradigan bo'lsak, umumiy ko'rinish holati, tablitsaga o'tadigan bo'lsak, bunga kiritilgan tablet jadval ma'lumotlarini ko'rishimiz kerak mumkin bo'ladi. RAM qoplamimiz, ya'ni yuza qoplamimiz o'zi bir nechta bo'laklarga bo'linadi. Birinchisi arc, ya'ni yoy chiziqlari. Bunda ramka va setka chiziqlari ifodalangan bo'ladi. Bunda ham har birida o'ziga tegishli bo'lgan maxsus statistik ma'lumotlar jamlangan bo'ladi. Keyingisi label. Bu mana shu ramka fayllarimiz, ramkamizning arka liniyalarini
bog'lash nuqtalarini, koordinatalarini ifodalovchi maxsus nuqtalar. Ularni tablitsasini ko'radigan bo'lsak, har bitta tablitsada o'zini belgilangan tartib raqami va koordinatalari, perimetrlari ko'rsatilgan bo'ladi. Keyingisi poligonlar, ya'ni maydonlar. Ana bu bütün ekstentani ko'rish beradigan bo'lsak, maydonlarimiz ham o'ziga tegishli bo'lgan ma'lumotlar, statistik ma'lumotlar o'zida ifodalanadi. Undan keyingisi tik, ya'ni bu bizda maydon qoplamimiz, yuza qoplamimizni x va y tik koordinatalari, ya'ni mana shu x, y koordinatalari chegaralari bo'yicha joylashuv holatini ifodalaydi. Keyingi bajaradigan ishimiz bizda geomalumotlar bazasi bilan tanishish. Bu geomalumotlar bazasi bizda mana yuqorida ko'rsatilgan geomalumotlar bazasi turibdi. Redlands GDB deb nomlangan geomalumotlar bazamiz. Bu geomalumotlar bazamiz o'z ichiga quyidagi ma'lumotlarni oladi. Bu birinchisi to'plamlar, ya'ni nabor class obyekt. Obyektlar to'plamlari. Census va transportation deb nomlangan geomalumotlar obyektlari, class obyektlari to'plamlarini o'z ichiga oladi. Bular maxsus o'sha bir hudud bo'yicha keltirilgan ma'lumotlarni o'zida ifodalaydi va ichida bizga kerakli bo'lgan yoki chizishimizda kerak bo'ladigan fazoviy obyektlar klasslarini o'zida jamlaydi. Fazoviy ma'lumotlar klasslarini o'zida jamlaydi. Ma'lum bir bo'limga tegishli bo'lgan nimalar. Undan tashqari bu bazada aniq ma'lumotlarimiz ichida tablitsalar va klass fazoviy obyektlar sinflari jamlangan bo'ladi. Yaratilgan borligi bilan tanishib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Bizning holatda personal geomalumotlar bazamizda ikkita obyekt sinflari to'plami va 10 ta obyektlar sinflari, 4 ta tablitsalar mavjud ekan. Ularni ko'rib tanishib chiqishimiz mumkin. Ularni ham ko'rganimizda masalan, census tanlab prosmotrga o'tadigan bo'lsak, o'sha chizilgan obyekt bo'yicha ma'lum bir obyekt ko'rsatadi va tablitsa qismida ko'rishimiz mumkin bo'lgan ma'lumot statistikalarni ifodalaydi. Mana bu ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin. Keyingi bo'lim, transposition bo'limida ham prosmotrda ko'radigan bo'lsak, bunda chizilgan ko'chalar, transport yo'llari, shular haqidagi ma'lumotlar chizilgan shakli va tablitsadagi ularga tegishli bo'lgan statistik ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Qolaversa, bulardan tashqari har bir shartli belgilar, ya'ni qatlamlarda alohida o'zi kiritilgan bu qatlamlarda ham ularga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni nuqtali bo'ladigan bo'lsa, nuqtali ma'lumotlar, ularga tegishli bo'lgan statistik tablitsalar, maydonli bo'ladigan bo'lsa, maydonli obyektlarni ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Personal, ya'ni shaxsiy ma'lumotlar bazasi o'zida bitta faylda jamlangan ma'lumotlarni ifodalaydi.
Bundan tashqari bizda mana statistik ma'lumotlar ko'rish uchun mo'ljallangan tablitsa jadvallarimiz, ya'ni jadval nimalarimiz mavjud. Bularda geografiya qismi mavjud emas. Faqat ana shu bizda jadvallarni ifodalanish mumkin bo'lgan shaharlar yoki ularga tegishli bo'lgan maydonlar, hududlari ko'rinishi shaklida ko'rishimiz mumkin. Bu jadvaldagi ma'lumotlarni o'zimizga kerakli bo'lgan shaklda tartiblashimiz ham mumkin bo'ladi. Buning uchun jadvalni ustiga kelib, nomi bor joyga kelib, o'ng tomonni bosamiz va ochilgan kontekst menyudan alfabet bo'yicha terish, A'dan Y'gacha yoki Y'dan A'gacha teskari usulda kamayib borish shaklida ham terishimiz mumkin bo'ladi. Buni ko'radigan bo'lsak, bizda qancha kvadrat metr joy egallashi biz o'sha jadvalda ko'rsatilgan ma'lumotlarimizni tartiblab olishimiz va ularda eng yuqori, eng kichik ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Va bundan tashqari umumiy statistik ma'lumotlar jadvalda ham ko'rsak bo'ladi. Mana bu yerda har bitta ustun bo'yicha ularda statistik ma'lumotlarni o'sib borish va kamayib borish shaklida diagramma shaklida ifodalab ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi elementimiz bizda qatlam, sloy elementi bo'lib, bu o'zida ayrim statistik ma'lumotlarni ifodalaydi va ko'rinish shakllarini o'zida saqlaydi. Buni ko'radigan bo'lsak, belgilaganimizda sadarjani qismida kichkina shakl ko'rinadi. Prosmotrga o'tsak, bizda ma'lumotlar mavjud bo'lsa ko'rsatadi. Agar ma'lumotlarga bog'lanmagan holat bo'ladigan bo'lsa, biz ko'rib turgandagi ma'lumotlarga bog'lanmaganlik haqida axborot beradi. Buni biz ko'rinish holatiga keltirib olishimiz uchun mana shu qatlamimiz ustiga kelib o'ng tomonni bosamiz va svoysvasiga, ya'ni xos xususiyatlari bo'limiga kiramiz. Bu yerdan simvol istochnik bo'limiga o'tib, istochnik bo'limidan bizga tegishli bo'lgan, ya'ni mobil aholi punktlari shape fayliga bog'lab qo'yishimiz kerak. Buning uchun ustanovit istochnik danih bu knopkasini bosamiz va biz o'sha bog'lagan unit 2 papkamizga boramiz. Va bu yerdagi mobil shape faylini qo'yishimiz kerak bo'ladi. Va OK tugmasini bosib chiqib ketamiz. Bunda mana bizga tegishli bo'lgan aholi punktlarini o'zgarib borishi, o'sib borishi shaklida gradatsiya shakllarida aholi punktlarini ko'rsatish, ya'ni nuqtalar usulida tasvirlash shaklini ifodalab ko'rsatib beradi. Keyingi elementimiz bizda grid elementi. Buni tanlaydigan bo'lsak, ya'ni my grid. Buni tanlaydigan bo'lsak, bizga mana bundagi tasvir elementlarini relyef shakllari bilan ko'rsatib beradi. Buni sadarjani qismini ko'radigan bo'lsak, hech qanday ma'lumot ko'rinmaydi. Endi bu bizga ko'rinib turgan ma'lumotlar haqida ma'lumot olmoqchi bo'ladigan bo'lsak, grid elementimizni ustiga o'ng tomonni bosamiz va svoysvasiga kiramiz. Buni svoysvasida bu grid shaklimiz qanday ma'lumotlardan tashkil topganligi haqida va undagi ma'lumotlar shakli qandayligi haqida ko'rib olishimiz mumkin bo'ladi. Aytaylik, bizda mana grid elementimiz qatorlar va ustunlardan tashkil topgan nuqtalarni joylashuv shaklidan iborat. Bularda 592 ta ustun va 786 ta qatordan iborat bo'lib turibdi. Kirish kanallari bunda bizdagi kanallarimiz bir dona kanaldan iborat, ya'ni ranglarning tengsizligi bir dona rangdan tashkil topgan. Har bir nuqtamiz x, y o'lchamlari, razmerlari, o'lcham birliklari 72 butun ma'lum bir qiymatdagi o'sha metr o'lchamida har bitta nima o'lchanadi.
Bundan tashqari faylimiz o'lcham birligi necha qancha hajmda egallashini ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Va buni ekstendasi, ya'ni tasvirlov chegarasi hududlarining koordinatalari ham ko'rsatilgan va qaysi koordinata tizimiga bog'langanligi haqida ma'lumotlarni ham olishimiz kerak mumkin bo'ladi. Keyingi elementimiz Maytin. Bu üç burchaklarni noregular shaklda hosil qilingan triangulyatsiya tarmoqlarini ifodalash shakli. Bu ham o'ziga xos xususiyatga ega. Bu haqida ham ma'lumot olmoqchi bo'ladigan bo'lsak, xususiyatlar, ya'ni svoystvasiga kiradigan bo'lsak, bizda ko'rsatyapti. Nechta uzellar, ya'ni tugun nuqtalarimiz borligi, ya'ni 3253 ta tugun nuqtamiz bor ekan. Qovurg'a shakllarimiz 17373 ta ekan. Uch burchaklarimiz ana shu tugun va qovurg'a shakllarimiz birlashishidan hosil bo'lgan uch burchaklarimiz 5791 ta elementdan iborat ekanligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi elementimiz bizda raster elementi. Bu raster elementi shunday narsaki, bizni kosmosdan yoki aero fotosurat orqali olib tasvirlangan hududni yuqoridan ko'rinish tasviridir. Bu bizda shunday ifodalanadiki, raster shaklida ifodalanadi. Buni rasterlarimiz nuqtalarni ma'lum bir koordinatalar asosida x, y kengaytmalar bo'yicha joy ketma-ketlikda joylashuvidan kelib chiqib, ularda ranglar intensivligi asosida shakllangan jamlanmasiga raster deymiz. Mana shu rasterlarni ifodalash bo'ladi. Raster haqida ma'lumot olmoqchi bo'lsak, bunda svoystva ekranimiz. Svoystva ko'rganimizda bizga ko'rsatadi nechta ustun borligi va qator borligi. Bizda tasvirda tasvirlov kanallari, ya'ni ranglar bilan ifodalanishi faqat bittagina monoxrom rang bilan ifodalanayotganligi bitta kanalligini ko'rsatadi. Ko'rsatib turibdi va har bir nuqtalarimiz razmeri, o'lchamlari 2 metrdan teng ekanligini haqida ma'lumot olyapmiz. Va qolgani o'sha chegara ekstentalari, chegara koordinatalari va bog'langan koordinata tizimlari haqida ma'lumot kelyapti. Qisqacha bular haqida ma'lumot shulardan iborat. Undan tashqari bajarishimiz kerak bo'lgan elementlardan bugungi darsimizni bajarishimiz kerak bo'lgan topshiriqlardan yana biri ArcCatalog'da ma'lumotlarni boshqa papkalarga yoki boshqa ma'lumotlar bazasiga ko'chirib olib o'tish. Buning uchun biz o'zimizga kerakli bo'lgan shartli belgini yoki o'sha yaratilgan shape fayl yoki ma'lumotlar bazasi fayllarini tanlab turib, ustiga o'ng tomonni bosamiz va kopirovat tugmasini bosamiz. O'zimiz yangi baza papka ochib turib, masalan aytaylik, mana yangi bazadan papkaga kirsak, buni ichiga ko'chirib qo'ymoqchi bo'lsak, o'ng tomonni bosamiz va start tugmasini bosamiz. Mana bitta shape fayl ko'chirib olib o'tildi. Nusxasi ko'chirib olib o'tildi. Agar to'lig'icha ko'chirib olib o'tmoqchi bo'ladigan bo'lsak, to'lig'icha ko'chirib olib o'tmoqchi bo'ladigan bo'lsak, ana buni tanlaymiz va hop chap tomonni bosib qo'yib yubormagan holatda jildirib ko'tarib olib kelib, papkamiz ustiga qo'yamiz va qo'yib yuboramiz. Qo'yib yuborsak, mana bizga bitta olib o'tmoqchi bo'lgan faylimiz shunday bitta yangi papkani ichiga ko'chib o'tdi. Agar biz ko'chirib olib o'tmoqchi bo'lgan faylimiz yangi ko'chirib olib o'tayotgan joyimizda mavjud bo'ladigan bo'lsa, qo'rqmay ko'chirib olishimiz mumkin bo'ladi. Buning uchun mana biz papkamizdagi
bitta faylni tanlaymiz va kopirovat deymiz. Yangi papkaga kirib turib, vstavit tugmasini bossak, bizda mavjud bo'lgan faylimiz yoniga kopirovat, ya'ni keyingi ko'chirib olinadigan faylni oldingini ustiga yozib qo'ymasligi uchun ko'chirib olib o'tdi. Faqat yoniga keyingi ko'chirib olib o'tilganligini bilan ko'rsatib turuvchi ma'lum bir yoki kopirovat yoki bir qo'shimcha bir 1 yoki 2 belgilarni qo'yib ko'chirib olib o'tadi. Bu arkatalog dasturining ma'lumotlarini saqlashda yoki ma'lumotlarni bu shakldan bu shaklga olib o'tishda yoki boshqa joydan ko'chirib olib o'tishimizda ma'lumotlarga zarar yetib qolishini oldini olish uchun mo'ljallangan maxsus ishlash rejimi bo'lib, bizga ishlash nimamizga yordam beradi. Keyingi bugungi va ishda bajarishimiz kerak bo'lgan ishlardan yana bittasi baza yaratish. Baza yaratish bo'lib, endi biz bugun arkatalog dasturida personal ma'lumotlar bazasini yaratishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun biz unit 2 papkamizga kelamiz va o'ng tomonda sadrjani qismida bo'sh joyga kelib, sonchaning o'ng tomonini bosish orqali baza yaratishni boshlaymiz. Kontekst menyudan Novi bo'limiga kiramiz va bu Novi bo'limidan personalni baza geodanlik qatorini tanlaymiz. Bizda mana yangi baza ochildi. Bu bazaga nom kiritib olamiz. Aytaylik, Farg'ona shahri. Buni ichiga kiradigan bo'lsak, ichida hech nima yo'q, faqat ba'zan o'zi yaratadi. Biz bundan oldingi ko'rgan personal ma'lumotlar bazamizda to'plamlar, shartli belgilar mavjud edi. Hozir ana shu shartli belgilarni to'plamlarni yaratib chiqamiz. Buning uchun bo'sh joyga kelamiz va o'ng tomonni bosib, Novi Nabor Class Object tanlaymiz. Menga nom beramiz. Map deb. Bale. Koordinata tizimi tanlash kerak bo'ladi. Buning uchun biz qaysi proyeksiyada yoki geografik koordinatada chizmoqchi bo'lsak, shunga qarab turib koordinata sistemasini tanlaymiz. Va bu yerdan biz butun dunyo xalqaro koordinata sistemasini tanlab olamiz. Ya'ni WGS-sator World Navigator tanlaymiz va daleyni bosamiz. Balandlik atmetkalarimiz bizga hozir kerak emas. Yana daleyni bosamiz. Va gatovani bosdik. Mana bizda to'plam yaratildi. Buni ichiga kiramiz va yana o'ng tomonni bosib Novi Class Pronstransmen Object. Bu yerda endi obyektga nom beramiz. Ya'ni bino maydon shaklini beramiz. Bizda turi maydonli obyekt yaratamiz. Dali va gatovani bosdik. Bu mana bitta shartli belgimiz. Maydonli shartli belgimiz hosil bo'ldi. Keyingisi yer deb qo'yamiz. Bu ham poligonli maydon shakli bo'ladi. Dali gatov. Biz to'plam yaratib olganimiz sababi keyingi yaratmoqchi bo'lgan mana bu shartli belgilarimizni yaratayotganimizda koordinata sistemasiga qayta bog'lamaslik uchun to'plam yaratib oldik va unga shartli belgilarni yaratdik. Ma'lumotlar bazasini yaratishning asosiy shakli mana shu shakldan, mana shu turdan iborat bo'ladi.